Majlis Qonunchilik palatasida partiyalar fraksiyalarining yig'ilishlari bo'lib o'tdi. Unda ko'rilgan masalalar hozirgi lavhamizda. Jumladan davlat hisobidan yuridik yordam ko'rsatish to'g'risidagi qonun loyihasi O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi fraksiyasi tomonidan ikkinchi o'qishda muhokama etildi. Kam ta'minlangan aholi vakillari yuridik yordam olishda qiynaladi. Bu moddiy yordam bilan bog'liq hisoblanadi va bu qonun bilan 3 millionga yaqin ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan fuqarolar mavjud va ularga yuridik yordam berish bepul ko'rsatilyapti. Va qolaversa keyingi paytlarda aynan qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni ko'payayotganligi va eng achinarli tarafi buni reklamasi ko'payayotganligi. Ijtimoiy tarmoqlarda bu borada juda ham eng mashhur shaxslar tomonidan ham bu narsani reklama qilish orqali fuqarolarimiz buni domiga tortib qolayotgan, yoshlarimiz buni ta'siriga tushib qolayotgan. Albatta, bu normalarning kiritilishi mana shunaqangi bir salbiy holatlarni va uni oqibatlarini oldini olishga xizmat qiladi.